Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun biz Andijon shahri Ayrilishga keldik. Yana bir 2 metrli radiatorimiz, isitish panelimiz, xudo xolasa ustanovka jarayonida ko'pchilik o'ylashi mumkin. Mana hozir tayyor holatda kelgan, hech qanaqa suv, antifriz quyish kerak emas. Bu yerda tayyor holatida mana. Hozir ustanovka jarayoni tushunchasini berib, ichkariga holatlarga o'rnatib ko'rsatib beramiz. Uning uchun bizga layklarni bosasizlar, shu so'qotgan akalarga bittadan podlistani urib qo'yasizlar. Elektr energiyani qancha sarf qiladi, bu haqida ham video davomida ko'rib o'tamiz. Rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, mana bu xonamiz 3,5 metrga, ya'ni 3,5 metrga 7 metr. Shu xonaga mana 2 metrga 50 santimetrlik radiatorimiz o'rnadi. Andijon shahrining ayrilishida. Mana bu tomonga bitta qaratib qo'ying. İnşallah mana bunisini ham ko'rsatib qo'ying yaqindan. Mana razvedkaga su quladi, bo'ldi. Ortiqcha muammo yo'q. Antifriz quydi, boshqa hech qanaqa bir muammo yo'q. Tayyor holatda kelib su quladi. Ustanovkasini yengil ko'rib beramiz. Uzoq joylarga bo'ladigan bo'lsa, ustanovkalarni qilib tayyor qilib jo'natib beramiz. İnşallah aloqaga chiqib o'rasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Rahmat hammaga. Ha? Ya o'zi telefonda aytamiz. Hurmatli tomoshabinlar, mana ustanovkani qilib chiqdik. Galdagi manzilimiz Qo'qon shahriga bo'ladi. Xudo xolasa, keta qolib sakamizga mana. Bunisi Toshkentga, bunisi ham Toshkentga. Toshkentlik akalar ko'rib turgan bo'lsalaring, uy issiq bo'ladi endi. Ketdik.